İksirni hayatmı qo'lingizdagi degan do'stlarga mendan bir ig'iz ibratli so'z. Suyumli do'stlar, dunyoda odamning hayotidami bir qimmatli yana bir narsa bo'lamdi. Sizlar deb yiqinglar, ba desanglar, inkas rayoniga ba deb yozib yiqinglar, men bir ko'rib boqay. Ota-onasiga vafodorligini yetkazgisi bor ekan, yaxshi narsalarni epagisi bor ekan, sog'lomlik narsalarni epagisi bor ekan, biroq qimmatga. Tova. Qimmatning o'ziga yarasha qimmati bo'ladi deydi. Siz arzon narsani dugulab ep bersangizmi, uning shuningga yarasha manfaati, foydasi bo'lmasa, sizning pulingiz shuncha valak jiqma, davomli qashaq qilib aytish bir narsani ep beradiganqa. Siz qaynamaydiz, qaynab qoldi-ku ba'zilarda. Ham o'zinglar bilsizlar, men necha kundan buyon shu Vivanite mahsulotini, men qo'limdagi Vivanite mahsulotini danglayapman. Danglig'ichiligi bor, maqtig'ichiligi bor mahsulot do'stlar. Bo'lapmi yangi to'y qilgan er ayollarga texmi bekmas keldim. Bo'lapmi bel butlarim og'riydi, balam, yerim og'riydi degan onalaringlarga, dadalaringlarga apasanglar texmi yaxshi. Bu degan uning yemeklik ijozati bilan kirgan narsa. Bütün rasmiyatlar intayin to'liq. Vivanite desa, ba'zilar har xil har yangi gaplarni qilib baqqanlar bor. Men burun mahsulot sotmay film ishliganda bilmab ekanman. Mush yaqindan buyon mush xalqning degan palapatish gaplarni, gap so'zlarni to'liq anglab, ajoyib odamlar var deb aqlim hayron qoldi. Tomirda qon ravon aylangandan keyin qanday yuz berdi desangiz, hamma jihatdan ko'kirsiz, hamma jihatdan ruhlansiz. Shuningga foydasi bor, shunami emasmi? Bulapmi shu qon besim odam cho'qim ichish kerak. Asal desam bu ne qondan narsa debsiz? Mush bir tonna ichida endi 15 gram chiqadi. Hasalmi bor tarkibida. Odamgami bor, sinjangmi bor, uningdan boshqa o't cho'plarninki javharlari bor, nihoyat foydali bo'lgan cho'plarning. Demak, bu hatto shu shikar kislotaga bakrak foyda qildi-chu. İksirni hayatmı qo'lingizdagi degan do'stlarga mendan bir ig'iz ibratli so'z. Avval siz birini ichib yiqing. Shu chaqda zada nima ekanligini siz menga o'zingiz deb birsiz.